Assalomu alaykum, bolalar xayriya fondi asoschilari. Mana ko'zlarim tagi qorayib ketyapti, tukarib. Bolam 1 yoshdan katta, lekin mana nimalari ham bo'lmaganligi uchun mana qo'llarim teshib tashlashdi. Oldindan rahmat hammaga. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Oila a'zolaringiz tinch, sog'-salomatmi? Bolajon dunyosi, Imran Uz kanali, Saxovat beshi biz uchun qadrdon bo'lgan aziz obunachilari, qadrdonlarimiz, Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Azizlar, mana bugün ham bir ajoyib, bir yaxshi, bir xush xabar bo'ldi azizlar. Bugun menga ertalab bir Rossiyadagi Moskva shahridagi bir singlimiz yordam so'rab murojaat qilgandi. Bir o'zi 1 yoshli Rahimaxon degan qizi bilan endi Rahimaxon qizaloqi Moskvada tug'ilgan, qiynalib banisada qolib ketishgan ekan azizlar. Endi yurtimizga qaytib kela olmagan, turmush o'rtog'i bilan ajrashib ketgan, turmush o'rtog'i deport bo'lib tashlab Turkiyaga ketib olgan ekan azizlar. Shu singlimiz bizdan yordam so'rab juda qiynalganda, endi umuman pulsiz, qarz, ayol kishi aka deyapti, shu agar sabr qilib shu o'zim ish qilib yurmaganimda deyapti, shunaqaligi boshqa bir ishlar qilgan bo'lganda yordam so'ramagan bo'lardim aka. Juda qiynaldim. Farzandim bilan hozir bugun shifoxonadan chiqarib yuborishyapti. Qarzlarim bor, iloji bo'lsa shu yurtimga qaytib ketsam. Shu Imranuz kanalida ko'plar mana Bolajon dunyosi xayriya fondida qilayotgan ishlaringizni kuzatib boryapman. Shunga bir yordam bersalaringiz deb hali tortinib yurib bo'lsam hali yozgandi. Allohga shukr, shu bir soat ichida shu qizalog'imiz bilan singlimizga toshkentlik juda ham bir qadrdon insonim, ukalarim bor. Tadbirkor ukalarim. Shu ma'lumotni Bolajon dunyosi xayriya fondi guruhiga joylashim bilan aka 1000 dollar zakotim bor dedi. 500 dollarini shu Rahimaxonni biletlari, pasportlariga, kelishlariga kelgandan keyin ham xudo xolasa bu yerda ozgina bo'lsa ham yashashlariga ajratib qo'ydik. 500 dollarda boshqa bir bemor bolajonimizga xudo xolasa zakotlarni yetkazib beramiz. Undan tashqari azizlar, mana Rossiyada bilasizlar, bizi fondimizda Odnoklassniki saytida Shohobiddin degan surxondaryolik ukam hali boshqarib boradi. Mirjalol Muzaffar o'g'li bo'lsa bizi fondimizda Rossiyadagi asosan hisob kitob ishlari bo'yicha boshqarib boradi. Undan tashqari Jahongir degan surxondaryolik juda ham bir qadrdon ukam bor. Shu Shohobiddin, Jahongirlar Alloh rozi bo'lsin 12000 rubl shu singlimiz bilan Rahimaxon qizalog'imizga tezlik bilan mablag'ni ajratib berdi, kvartira qarzini ham to'lab berdi azizlar. Xudo xolasa 1-2 kunda nasib qilsa shu Rahimaxon qizalog'imizni xudo xolasa yurtimizga olib keltiramiz azizlar. Endi imkon darajasida. Lekin Allohga shukr, juda ham yaxshi insonlar bor ekan. Mana shu singlimiz xudo xolasa qiynalmasdan kelib oladi. Endi men boshqa gaplarni gapirmayman. Oilaviy sharoitlar anchagina og'ir ekan. Endaligi tortishuvlar bo'lgan, boshqa bo'lgan. Endi o'shaning uchun endi bu narsalarga haliga chuqurlashmaymiz. Lekin Alloh rozi bo'lsin. Juda ham yaxshi insonlar bor ekan. Mana musofirda bir singlimizni mushkulini oson qilib, Allohga shukr, ana yurtimizga xudo xolasa 1-2 kunda kelishadi azizlar. Azizlar, keyin Rahimaxon bolajonimizni hozir ozgina bo'lsa ham videolarini joylab qo'yaman. Ko'rasizlar, duo qilasizlar. Ilohim shu ihson qilgan ukalarimizni haqlariga duoda bo'lasizlar. Keyin men kechagi videodagi Abdumalik, amerikalik Abdumalik 6 yoshli bolajonimizni haligacha juda ham bir esdan chiqarganim yo'q. Shu bolajonimiz haqlariga doim duoda bo'lasiz azizlar. Bunaqa bolajonlarimiz safi ko'paysin, yaxshi insonlar safi ko'paysin. Abdumalik bolajonimiz ham haqlariga duoda bo'lasizlar. Shu Amerikada yashab, ota-onasidan, buvasidan, buvisidan olgan 1 dollar, 2 dollar mablag'larini yig'ib, Bekobodlik Aminaxon degan o'pkasini operatsiya qildiradigan qizimizga, Aminaxonga 50 dollar mablag'ida chiqarib yuboribdi. Bu juda katta narsa bu, azizlar.
Abdumalik bolajonimiz Alloh rozi bo'lsin. Juda ham ko'plab insonlarni mana yaxshilikka ibrat uchun chaqirdingiz bolajonim. Umri uzoq bo'lsin. Ota-onangizga mingdan ming rahmat. Sizlardagi bolalar ko'paysin. Ota-onangizni hajlarga borish nasib qilsin inshaalloh. Katta bo'lganingizda bundan ham boy badavlat bo'lingki, juda ham ko'plab bir miskin, muhtoj, bemor bolajonlarga Xudo xolasi yordam berib borasiz. Azizlar shu Rahimaxon qizalog'imizni ozgina bo'lsa ham videolari bor. Xudo xolasa shuni joylab qo'yamanda. Keyin Xudo xolasa shu qizalog'imizga tegishli plastik kartalari, Sber kartasi va telefon raqamlarini yuborib qo'yaman. Agar kimda kim yordam bermoqchi bo'lsa, o'sha yerda bizni o'zimizni telefon raqamlarimiz ham bor, azizlar. Endi Uzkarta yo'qda, ular hozir Moskvada ekan. Alloh rozi bo'lsin azizlar, Xudo xolasa. Qisqagina bo'lsa ham shu bir bemor bolajonimizga bugun dozida mana $700 yaxshi insonlar sabab mana ihson bo'ldi azizlar. Bularda boquvchisi yo'q ekan, aka-ukalari, opa-singillari yo'q ekan azizlar. Shuning uchun agar kimda kim yordam bermoqchi bo'lsa, xursand bo'lamiz. Azizlar, kim bolajon dunyosi xayriya fondi Telegramda guruhimiz bor. Juda ham ko'plab bolajonlarimizga yordam kerak. Agar xohlasalaringiz kirib, Telegram guruhida bolajon dunyosi xayriya fondi deb yozsalaringiz shu guruhimiz chiqadi, qo'shilsalaringiz xursand bo'lamiz. Duolaringiz bilan, ihsonlaringiz bilan shu bolajonlarimizga yordamlashib borasizlar azizlar. Oilangiz tinch, sog'-salomat bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Xudo xolasa bir yaxshi yangiliklarni Xudo xolasa tez kunlarda biz ham sizlarga xabarni berib boramiz. Uy loyihamizni ham Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar azizlar. Bugun uy loyihamizga ham Rossiyadan Valijon degan ukam 6000 rubl Alloh rozi bo'lsin, o'zining ihsonlarini yubordi azizlar. Xudo xolasa uy loyihamiz ham bo'lyapti. Ertaga nasib qilsa shu shahar tepadagi mana hozir san'at belar borgan joyidagi uy loyihamizga shu bitta jumoyda shu metpisok, mana shiben Xudo xolasa yubortirib qo'yamiz. Sementlarni 3 tonna berganmiz. Xudo xolasa ishni boshlashadi azizlar. Bu yoqdagi uy loyihamizga ham 5 boladagi uy loyihamizga ham Xudo xolasa ertadan shag'allar kelishni boshlaydi. Akmaljon hozir shifoxonada shanba kuni chiqadi, bozor kundan Xudo xolasa uy loyihalarimiz ham ancha tezlashadi azizlar. O'shaning uchun mablag' tomonlama ham to'g'risi yordam kerak azizlar. Azizlar, iltimos qilaman shu kommentariyalarda faqat yaxshi so'zlar yozsak, nimagaki endi insonlarda hammasini xatosi bo'ladi-yu. Lekin bizdan yordam so'ragan qo'llarni hali quruq qaytarmaymiz-da Xudo xolasa. Buni qanaqa kamchiligi bor, kamchiligi yo'qmi? Imkon darajasida qo'ldan kelgancha yordam beramiz. O'shaning uchun kommentariyalarga faqat yaxshi so'zlar yozsak, juda ham xursand bo'laman, azizlar. Bir-birimizga yaxshilik qoladi. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum, rahmatullohi aka, yaxshimisiz? Aka, men Moskvada qolib ketdim. Bolam bilan, bolamni davolataman deb juda ham qiynalib ketdim. 3-4 oydan beri shu bolamni dardi bilan yugurib yuribman. Hozirgi vaziyatda hech kimim yo'q. Yordam beradigan hech kimim yo'q. Iltimos, bolamni davolanishiga yordam bering. O'zbekistonga ketishga ham shart-sharoitim yo'q. Bolajon dunyosi xayriya fondi orqali ko'p bolalarga yordam beryapsiz ekan, ko'p oilalarga. Iltimos, Alloh yo'lida meni ham farzandimni sog'ayishiga, O'zbekistonga yetib olishimga yordam bering, jon aka, iltimos. Juda ham qiynalib ketdim, yolg'iz qolib ketdim Moskvada. Hech kimim yo'q yordam beradigan. Aka, 3-4 oydan beri bolamni davolash bilan qiynaldim judayam. Hozirgi vaziyatda buni tashxisi bakteriya B2 virusi bilan og'riyapti. Shamollashini o'pkasigacha o'tkazib yuborganmiz. O'pkasini tozalab turish uchun qanaqadir apparat olish kerak, ingalyatsiya dedi. Ingalyatsiya 3000dan 5000gacha ekan. Uni olish tugul lekarstvo olishga pulim yo'q hozir aka. Judayam toliqdim, judayam charchadim. O'sish sindromi ham sus bolani deyapti. Oyog'ini tik bosa olmaydi bola. Hamma choralarni ko'rishdi, yozib berdi. U doktorga borasan, bu doktorga borasan deb hamma joyga nima qilishyapti, lekin qayerga borsangiz hammasi platni joyni ko'rsatyapti. Menda esa bolamni tekshirtirish uchun
Bolam davolatish uchun umuman mablag'im yo'q aka. Hattoki hozirgi vaziyatimda o'zimga non sotib olishga pulim qolmadi aka. Hamma bor pulimni ishlatib bo'ldim. Nima deyishni bilmayman aka. Moskvada juda ham qiynaldim. Assalomu alaykum, rahmatullohi aka. Bolajonlar xayriya fondi orqali bolalar jonlarga yordam beryapsiz ekan eshitdim. Sizdan yordam so'rab murojaat qilyapman. Meni bolam har 3 soatda mana shu apparatdan o'pkasini tozalab turmasam muntazam shamollash o'pkasiga o'tib ketgan. Hozirda B bakteriya 2 virusi bilan og'riyapti bolam. Bu bolnitsamiz pulli bolnitsa. Platni bo'lganligi uchun mablag' topolmaganligim uchun bugun bolnitsadan chiqarib yuborishadi. Papirlarimiz ham tugagan. Har xil palatalardan har xil qilib olib chiqib berib, yordam berib turishibdi palata boshqa palatadagilardan mestralar olib chiqib. Hamma narsamiz tugagan. Narsalarimizni yig'ishtirib qo'ydik, kiyim-kechaklarimizni, chunki ketamiz bugun. Bu apparat mana shu apparat o'zi 5000 atrofida kamida 180 dollarlar atrofida tursa kerak. Shundan olib bolani uyda davolab turgan deb birikta dorilar aytdi. Lekin o'sha dorilarni olishga menda pul yo'q. Juda ham qiynalib ketdim. Bolam 1 yoshu 15 kunlik, lekin mana ahvoli 8 oylik chaqaloq bilan teng. O'sish sindromi sust, davolanmasa bola o'sishdan to'xtaydi. Boshim qotib qoldi aka, Moskvadaman, yolg'izman. Turmush o'rtog'im ajrab ketgandan keyin juda ham qiynalib qoldim. Jonim, bunday qilib oling-da, asalim. Davolanmaysiz-da, bo'lmasam qizim. Ko'zlarim taglari mana ko'karib ketgan, yaxshi nafas ololmaganidan. 4 kun yotdik, 3 kun besplatni, 1 kun zo'rg'a pulini to'lab, 1 kun dori-darmonlarni olib. Bugun pul topolmadim. Pul topolmaganligimiz uchun bizni bolnitsadan chiqarib yuborishyapti. To'g'ri tushun deb bosh poliklinikadan odam keladi dedi, lekin poliklinikadan har safar odam kelganda 900 rubldan pul to'laganmiz pediatrga. Lekin hozir menda umuman pul yo'q, umuman pulim qolmadi. Hatto bolamga pampers olishga pulim qolmadi. O'zimning ahvolim yaxshi emas. Hozir chiqib qayerga borishni bilmayman, chunki kvartiraga pul to'lamaganman. Kvartiramiz ham pulli. Yo ketishim kerak, yo qolim bolam davolashim uchun o'rta sarsonman. Har tomonga boshim dursam ham qo'limda hech narsa kelmayapti. Oxiri sizga majbur bo'ldim yordam so'rashga. Jon, rahmatlarga bizga yordam bering, iltimos sizdan. Boshqa imkonim qolmadi. Boshqa blogerlardan ham iltimos qilib ko'rdim, lekin natija bo'lmadi. Hech kim ishonmayapti, Jon aka. Agar Moskvada tanishlaringiz bo'lsa, uyimizga ketib ko'rib ketishsin. Hozir ikkita variantim turibdi. Yo kvartiraga qaytib vaziyatimni tushuntiraman, kutib turinglar oyda oxirigacha deyman, yoki bitta o'rtog'imdan iltimos qildim, uyingda 1-2 kun turib turay deb. U yo'q demadi, xohlasang borib olib ketaman dedi. Faqat u uydan yordam bera oladi, lekin mablag' tomonidan yordam bera olmaydi, chunki u ham oylikka ishlaydi. Hazaykasi bilan gaplashib ko'rib, 1-2 kun turib turishga ruxsat oldi. Yo u yerga ketamiz yoki o'zimiz eski kvartiramizdagilar bilan gaplashib, bugun baribir boraman-ku, gaplashib ko'raman, agar ruxsat bersa o'sha yerda turib turaman oyda oxirigacha. Meni bolamning ahvoli shu. Mana shu unday qilma qizim, davolanmaysiz-da, bo'lmasam havoga uchib ketyapti qizim, bular hammasi pul turadi bolam. Mana ko'zlarim tagi qorayib ketyapti, to'kyorib. Bolam 1 yoshdan katta, lekin mana nimalari ham bo'lmaganligi uchun mana qo'llarini teshib tashlashdi.
oldunlar rahmat hammaga. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum bolalar xayriya fondi asoschilari. Rahmatullo akadan 700 dollar kelib tushdi. Kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin akajon sizdan. Mushkulimni oson qildingiz. Allohimga behisob shukr, yolg'iz qoldirmadi. Sizda akalarim bor ekan. Allohga shukr. Shunaqa xursandman, tasavvur ham qila olmaysiz. Bunaqa o'zgarishlar bo'lib ketib deb kutmagandim, akajon. Zakot qilgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Akalar, ukalar, opalar, singillar, avvalambor rahmatlar ki sizga kattakon rahmat. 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 Tog'ajonga katta rahmat. Bizni qo'llab turganiga. Akajon, Alloh mendan rozi bo'lsin sizdan kattakon rahmat. Topganingizga baraka bersin. Siz menga birni berdingiz, Allohim sizga mingini bersin akajonim. Kattakon rahmat. Qara Soliha. Qani? Zo'rmi? Qani, undan Soliha. Ey Soliha. Ana qara, ayin rasmga olasiz. Davati. Sizdagining chorasini topgan, mega tosh otgan, jonini otgan, tajiksam yonimda o'tirar yotgan. Bu men onam, bu mening onam. Har bir sizdagining chorasini topgan, mega tosh otgan, jonini otgan, tajiksam yonimda o'tirar yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Kuchlisan, tinmagan, bedoram. Bu shu jonim